Qaysi san'atkorni qo'shig'i maza qilib eshityapsiz? Ziyoda. Qaysi qo'shig'i? Eng oxirgi ana bulliki o'sha qo'shig'ini. Xayr dema, bor dema. Ziyodaga 0 dan 10 gacha baho bera olasizmi? Necha baho qo'ygan bo'lardingiz? Baho qo'yaman. 10. Siz qaysi san'atkorda ijodini maza qilib eshitasiz? Alisher Fayzda. Toshkentdan Xorazmgacha 1100 kilometr. 0 dan 10 gacha baho bergan bo'lsangiz, necha baho bergan bo'lardingiz? 7. 7 baho Alisher Fayz, Toshkentdan Xorazmgacha. Siz maza qilib eshitadigan san'atkorni ijodi? Konsta. Konsta Morzev. Qaysi ijodiga? Odamlar nima deydi? Odamlar nima deydi? O'zingni bosib ol, hammaga o'xsha, yig'ishtir qana. Rahmat. Siz Konstani ijodiga 0 dan 1 ga 0 dan 1 ga 0 dan 10 gacha necha baho qo'ygan bo'lasiz? 8. Konsta Morzev. Sizga qaysi san'atkor o'zbeklardan? O'zbeklardanmi? Jaloliddin Ahmed. Jaloliddin Ahmadaliyev. Qaysi san'at? 9 yil. 19 yoshimda qon bo'ldi yurak, hali 20 ga.